dünyadaki en katta milyarderler var, Rockefellerle başkalarına. Uşalarına milyar topiştigi sıra ne dedi bu oydiz? Sıra pulda. Toys bilasizmi, Rockefeller olasizmi, Rockefeller olasizmi, yoki Morgan olasizmi, yoki Rothschild olasizmi, hammasini bazasida moliya bo'ladi. Toys ular ham yoshligida mana Rockefeller buxgalter bo'lgan yoshligida, Morgan finansist bo'lgan, Rothschild pul chiqaradigan odam bo'lgan. Bularning hammasini tegida moliyaviy baza turadi. Demak, siz milliard bo'lishingiz uchun yoki milliarder bo'lishingiz uchun bazangizda moliyani bilishingiz eng muhim rol o'ynaydi.